Kitob перевалы. Samarqanddan Kitobga qaytishga, ya'ni uyga qaytyapmiz. Горная местность. Kitob перевал dan chiqyapmiz, mana hamma. Вот она на Mashincha, panorama. Mana tepadan tushib kelyapmiz. Гора. Mashinalar orqa tarafdan kelyapti. Mana shu yoqqa ketishyapti. Pastga tushib, ana nelardan kelishyapti. O'sha zoom qilamiz. Короче, вон она. Ana shu yerdan aylanib pastga tushib, tushib, tushib kelyapti mana buyoqqa qilib. Mana keyin yana pastga ketishyapti. Вот так вот дорога идет. И дальше. Ketdi. Ana taraf Kitob, Shahrisabz. Qarshiga qarab uy ketamiz.